السلام عليكم خدمة الطلبة العرب. يعني سوف أزور شاليكم بعد جسماني مدينة نظر ياسا وأسلوبيات كافيدرا سيخو اجتماع بقول جي فانماز جسماني مدينة نظر ياسا وميتوديكا سفاندان ماوزمان جسمان تربية بوسي تلار جسمان تربية بوسي تلار بقول جي ماوزمان جي uçlarıca da evorat mağazımız. Birincisi cismoni maşlar, cismoni terbiyenin asosiyi bozuları satılar. İkincisi gigiyenik omurlar hakkında düşünce. Üçüncisi tabiatının soğuklanlaştırıcı kuşları hakkında bilgi edelim. Cismoni maşlar hakkında yapıp ötediğin bölse bu cismoni terbiye konumiyetleri talablarga cevap verici onlara işte bacarladığın ihtiyori hareket faaliyetlerinin turli turkumi tushuniladi. Bunday harakat faoliyatlari gimnastika o'yinlari, sport, turizm mashqlari sifatida qo'llaniladi. Keyingisi gimnastika o'yinlari haqida gapiradigan bo'lsak, gimnastika ko'ptagi gimnastika mashqlari bajaradigan gimnastika o'yinlari. Sport turlari esa voleybol, basketbol, futbol, gandbol, tennis va boshqalari kiradi sport turlari. Bundan tashqari sport turizm haqida ketadigan bo'lsak, sport turizmida hamma jismoniy mashqlardan keng foydalanadi. Jismoniy mashqlarni o'zi bu jismoniy tarbiya sohasida ijtimoiy tarixiy tajribani topshirish usullaridan biridir. Jismoniy mashq faqat organizmning morfo funksional holatiga balki ularning bajaruvchi shaxs holatiga ham ta'sir o'tkazadi. Jismoniy mashq harakatlari inson sog'lomlashtiruvchi ehtiyojlarini ham qondira olishi mumkin. Jismoniy tarbiyada, jismoniy mashqlarda texnika, bu texnika grecha so'zidan olingan bo'lib, bajara olish san'ati degan ma'noni bildiradi. Jismoniy mashq texnikasi doim o'zgarib turadi va takomillashadi. Takomillashgan harakat texnikasi yuqori natija ko'rsatish garovi bo'lib, unga sportchilarning tinimsiz ter to'kish orqali erishadi. Sportchining jismoniy tayyorgarligini ortishi yoki uning gavdasini tuzilishi jismoniy rivojlanganlikni ko'rsatuvchi ko'rsatkichlarning turli tumanligi, sport turi, jismoniy mashqlar bajarish texnikasining asosi uning zvenolari yoki detallarini o'zgarishiga sabab bo'lishi mumkin. Texnikaning asosi deganda harakat orqali qo'yilgan vazifani bajarish uchun kerak bo'ladigan harakat faoliyati texnikaning o'zak qismi tushuniladi. Qo'llanilgan usullar tananing qismlari o'zaro kelishgan holda harakat faoliyatining ketma-ketligi tizimini buzmay jismoniy sifatlarning keraklicha namoyon qilishini taqozo etadi. Texnikaning asosiy zvenosi deganda bu ma'lum bir harakatdagi asosiy mexanizmning eng muhim va hal qiluvchi qismidan iborat. Masalan, yugurib kelib balandlikka sakrovchilar uchun texnikaning asosiy zvenosi sakrash oyoqni yuqoriga siltab tez birlashtirishdan uloqtirish uchun, yakunlovchi zo'r berishdan gimnastika, egilib ko'tarilish, to'sin bo'g'imlari o'z vaqtida va tez kerishdan iborat bo'ladi. Sport harakatlarining asosiy zvenosi bajarish nisbatan qisqa vaqt oralig'ida bo'ladi hamda muskullarning ko'p kuch sarflami talab etadi. Texnikaning detaliga keladigan bo'lsak, texnikaning detali bu harakat tarkibiga kirgan, lekin uning asosiga zvenolarga ziyon yetkazmaydigan qo'shimcha harakatlar yoki shu harakat mexanizmini tarkibdagi eng mayda bloklardir. Uning harakat tarkibidagi bajarsa ham, bajarmasa ham bo'ladi. Masalan, uzunlikka sakrashda kimdir tanaga tezlik berishni keskin tezlanish bilan, kimdir tezlanishni asta-sekinlik bilan boshlaydi. Individual xususiyatlardan to'g'ri foydalanish individual texnika ko'rsatadi. Individual texnika mazkur sportchi uchun eng takomillashgan texnika hisoblanadi. Sport texnikasining xususiyatlari shulardan iborat. Hurmatli talabalar, siz ana bu jadvalda ko'rsatib o'tilgan jadvalni chizib olishingiz mumkin. Bemalol o'z aytib o'tilgan narsani yozib olishingiz mumkin. Oson va aniq qilib tushunarli qilib taqlangan jismoniy tarbiya vositalari uchga bo'linadi. Tabiatning sog'lomlashtiruvchi kuchlari, jismoniy mashqlar, gigiyenik omillar. Biz hozir jismoniy mashqlar haqida gapirib o'tdik. Uni
bemalol yozib olishlaringiz mumkin. Tabiatni sog'lomlashtiruvchi kuchlarga keladigan bo'lsak, bunga suv, quyosh, havo kiradi. Suv bilan davolash, quyosh nurlari, havo bilan davolash tadbirlari kiradi. Undan keyin ana gigiyenik omillar ikkiga bo'linadi. Shaxsiy va jamoat gigiyenasi. Mehnat va dam olishning maqsadga muvofiqligi. Jismoniy mashqlarda undan keladigan bo'lsak, uyumlar, gimnastika uyumlar, sport uyumlari, turizm. Biz gimnastika, sport turlari haqida gapirib o'tdik. Turizm, sayrlar, har xil ekskursiyalar, turistik yurishlar kiradi. Sport turlari, sport turlari haqida gapirib o'tdik. Bu futbol, voleybol, basketbol, har xil sport turlari. Sport so'zining o'z ma'nosi bu o'yin degan ma'noni anglatadi. Undan tashqari natija, razryad desak ham bo'ladi. Gimnastika, yordamchi gimnastika va asosiy gimnastikalar kiradi. Gimnastik mashqlar va bola jismini mashqlarda foydalanishlar mumkin. Uylar, sport uylari, eng zo'rda sport harakatli uylar, harakatli uylar kiradi. Va milliy uylar kiradi. Harakatli uylar va sport uylarining farqi, bu sport uylarining o'zi vaqt bilan o'zi chegaralangan, yoshi, vaqti, hammasi qonun-qoidalari bilan. Harakatli uylarni esa bu o'zingiz tanlab o'zingiz masalan 3 kishi yoki 15 kishi vaqtini ham o'zingiz tanlab olishingiz mumkin. Milliy o'yinlar bor, ko'p kurash, oq terak, ko'k terak. Undan tashqari milliy kurashlarimiz harakatli o'yinlarga kiradi. Rejamizdagi jismoniy mashqlar haqida gapirib o'tadigan bo'lsak, keyin talabalar, hurmat talabalar, diqqatingizni bu keyingi slaydimizda qaratishingizni so'rayman. Yozib olishingiz ham mumkin bemalol. Keyingisi jismoniy mashqlar mazmuni. Jismoniy mashqlar shakli va mazmuni o'zaro bog'liq bo'lib, bir-biriga taqozo etadi. Mazmunning o'zgarish shakli o'zgarishiga olib keladi. Mazmun shakliga nisbatan asosiy rolni o'ynaydi. Masalan, har xil masofada tezlik sifatini namoyon bo'lishi yugurish texnikasining ham turlicha bo'lishiga sababchi bo'ladi. Masalan, qadamning kattaligi, chastotaning, tananing holati va hokazo bo'lishi mumkin. Keyingisi jismoniy mashqlar, jismoniy mashqlarning shakli. Jismoniy mashqlarning shakli ikkiga bo'linadi: ichki strukturasi va tashqi strukturasi. Skelet muskullari ularning qisqarishi, cho'zilishi, buralishi va hokazo. Biomexanik, biomexanik bog'lanishlar, energiya sarflanishi, yurak tomir nafas olishi, nerv boshqaruvi va boshqa organizmdagi jarayonlar ularning o'zaro bog'liqligini o'z ichiga oladi. Ichki strukturasi. Tashqi strukturasi. Mashinaning tashqi ko'rinishi, harakat bajarishi paytiga ketgan vaqt yoki kuch sarflash me'yori va harakat intensivligining ko'rinishi bilan xarakterlanadi. Talabalar, hurmatlilar, buni jadvalni bemalol daftarlaringizga yozib olib, qayd qilib olishingiz mumkin. Birinchi reja haqida. Ikkinchi rejaga o'tadigan bo'lsak, tabiatni sog'lomlashtiruvchi kuchlar. Bu bilamiz, biz bilamiz. Havo, quyosh, nur, suv, jismoniy tarbiya jarayonida tabiatni sog'lomlashtiruvchi kuchlar tarzida jismoniy tarbiyaning vositasi sifatida foydalanadi. Jismoniy tarbiya jarayoni ochiq havoda, quyosh nuri ostida, suv va boshqalardan foydalanib, jismoniy mashqlar bajarish samara beradi. Cho'milish, oftobda toblanish, havoning issiq sovug'i jismoniy mashqlar bilan inson organizmiga turlicha ta'sir ko'rsatadi. Mashg'ulotlar davomida bu vositalardan tizimli foydalanishning muhim ahamiyat kasb etadi. Undan keyin mana tabiatni sog'lomlashtiruvchi kuchlarga biz aytib o'tdik. Quyosh, havo, suv, jismoniy tarbiya jarayonida tabiatni sog'lomlashtiruvchi kuchlari tarzida jismoniy tarbiyaning vositasi sifatida foydalanadi. Hayotiy sharoit muhim insonni turli sharoitda moddiy ne'mat yaratishni yashashga majbur qiladi. Tabiatning inomi havo, suv, quyosh, nuri inson ish qobiliyatini oshirish, salomatligini mustahkamlashning asosiy vositasidir. Jismoniy tarbiya jarayonida tabiatning sog'lomlashuvchi kuchlaridan foydalanish ikki yo'nalish bo'yicha amalga oshiriladi.
Bunlardan cismani tarbiya mashg'ulotlaridan muvaffaqiyatli tashkil etish va o'tkazish sharti hamda chiniqtirishning mustaqil vositasi sifatida. Keyingisi odamlar sog'ligini mustahkamlash va ish qobiliyatini oshirishning muhim vositasi sifatida. Jismoniy tarbiya jarayonini ochiq havoda, quyosh nuri ostida, suv va boshqalardan foydalanib, jismoniy mashqlar bajarish samara beradi. Cho'milishda, oftobdan to'planish, havoning issiq sovuq va jismoniy mashqlarni bajarishda inson organizmiga turlicha ta'sir ko'rsatadi. Mashg'ulotlar davomida bu vositalardan tizimli foydalanish muhim ahamiyat kasb etadi. Quyosh nuridan foydalanishda soat 10 dan 12 gacha alohida soat 16 dan 17:30 gacha yoshi, jinsi va boshqa alohida xususiyatlarni hisobga olinmasdan to'plansa, uning ta'siri turlicha bo'ladi. Xo'sh, jismoniy mashqlarning me'yori, yuklamaning umumiy miqdori, mashqning intensivligi e'tibordan chetda qoldirish, tabiatning sog'lomlashuvchi kuchlaridan foydalanishda salbiy natijalarga olib kelishi mumkin. Tabiatning sog'lomlashuvchi kuchlaridan foydalanish asosiy talablardan biri, ularni jismoniy mashqlar bilan muntazam ravishda majmuali qo'llanish birga qo'shib olib borishdan iborat. Chunki ularning birgalikda samarali qo'llash insonning sog'ligini mustahkamlashga hamda jismoniy qobiliyatlarni o'stirishga imkon beradi. Shug'ullanuvchilarga quyosh vannasi, suvda chiniqishning nazariy bilimlari va ulardan tizimli foydalanish havoning o'zgarishi organizmning issiq sovuqqa keskin o'zgarishlarga tez moslashishi, individning yoshligidan yo'lga qo'yishini samarasi katta. Har tomonlama chiniqtirish, tabiat omillarini turli jismoniy mashqlarda bajarish bilan qo'shib olib borishi tashqi muhitning salbiy ta'sirlariga organizmning qarshilik ko'rsata olish qobiliyatini yanada oshiradi. Bemalol buni sifatli yozib qayd olib qilib borishlaringiz mumkin. Keyingisi, jismoniy tarbiya jarayonida erishilgan chiniqishning samarali kuchuvchan bo'ladi, ya'ni bu insonning boshqa faoliyatini asosan mehnat, harbiy xizmatda namoyon bo'ladi. Boshlashingiz mumkin. Ana issiq vannalarda, davolovchi issiq suvlarda davolovchi nima deydilar, tabiatni sog'lomlashtiruvchi kuchlardan biz asosiy vosita sifatida foydalanishimiz mumkin. Ochiq havoda mashq bajarish, toza havoda mashq bajarish samarasi yuqoriroq. Undan tashqari keyingi rejamizga o'tadigan bo'lsak, gigiyenik omillar jismoniy tarbiya vositasi sifatida. Gigiyenik omillarga nimalar kiradi? Shaxsiy gigiyena, jamoat gigiyenasi, mehnat gigiyenasi, ovqatlanish, dam olish va tashqi muhitning zararli faktorlari va boshqa jismoniy mashqlarni bajarish, dars, mustaqil mashq qilish yoki trenovka mashg'ulotlarida gigiyenik talab va normalarga rioya qilishni taqozo etadi. Ular jismoniy mashqlar ta'sirchanligini, samaradorligini oshirishni ilmiy amaliy jihatdan isbotlagan. Endi biz shaxsiy gigiyenaga keladigan bo'lsak, bu har bir sportchini, o'zimizni, insonni, sportchilarimizni shaxsiy gigiyenasi, shaxsiy toza ozoda yurishi, sport anjomlaridan, masalan, sport kiyimlardan foydalanishi, oyoq kiyim yoki sport formalaridan foydalanishi bu shaxsiy gigiyenamizga kiradi. Keyingisi, gigiyenik omillar shartli ravishda ikki guruhga bo'linadi. Buni aytib o'tdik. Jamoat gigiyenasi. Jamoat gigiyenasiga keladigan bo'lsak, bu jamoat gigiyenasi hamma sport inshootlarining tozaligi, sport inventarlarining, anjomlarining tozaligi, ozodaligi, jamoat gigiyenasiga sport inshootlari, xo'sh, nimalar kiradi? Gimnastika matlari yoki bruslari, o'sha arqonlari hammasining toza ozodaligi kiradi. Undan keyin gigiyenik omillarga kelgan bo'lsak, jismoniy mashqlar bilan shug'ullanishda mashg'ulotlarning to'laqonli o'tishi uchun shart-sharoit bilan ta'minlovchi vositalar, mehnatning shaxsiy va ijtimoiy gigiyenasi me'yori, o'qish, turmushdan bo'lish, ovqatlanish vositalari,
Keyingisi jisman tarbiya jarayonida to'g'ridan to'g'ri kiritiladigan vositalar, gigiyenik talablar bilan muvofiqlikda dam olish va yuklamalarning optimal tartibda tashqi sharoitlama yaratish, havoning tozaligi, yorug'lik darajasi va boshqalar kiradi. Gigiyenik omillar, mehnat, dam olish, ovqatlanish, tevarak atrofdagi muhitning shaxsiy va ijtimoiy gigiyenasi tadbirlardan iboratdir. Gigiyenik omillar. Yana nima deyishimiz mumkin? Jismoniy tarbiya uchun zarur bo'lgan gigiyenik sharoitlarni ta'minlashda moddiy texnik baza, sport jihozlari, asbob-uskunalar, kiyim-kechakning qanday ahvolda ekanligi katta ahamiyatga egadir. Gigiyenik omillar shaxsiy va jamoat gigiyenasi talablarini o'z ichiga oladi. Mehmon gigiyenasi, ovqatlanish, dam olish, tashqi zararli omillar va boshqalar. Jismoniy mashqlarni bajarish, mashg'ulotlarda gigiyenik talab va me'yorlardan rioya qilishni taqozo etadi. Ular jismoniy mashqlar ta'sirchanligini, samaradorligini oshirishi ilmiy amaliy jihatdan isbotlandi. Jismoniy mashqlar tabiatni sog'lomlashtiruvchi kuchlari va gigiyenik omillar muntazam ravishda tartibli qo'llash inson salomatligini mustahkamlaydi va jismoniy qobiliyatlarni rivojlantiradi. Bu mavzumuzdan deb chiqargan bo'lsak, bu foydali adabiyotlarga teng. Foydali adabiyotlar yozib olishlaringiz mumkin, foydalanishlaringiz mumkin. Ma'murov bolalar rivojlanishida jismoniy tarbiya nazariyasi metodikasi 2004-yilda chiqarilgan. O'zimki Yusuf va maktabgacha ta'lim muassasalarida jismoniy tarbiya mashg'ulotlari 3-chi adabiyotimiz Salomov. Bu jismoniy tarbiya nazariyasi metodikasi kitoblaridan bemalol foydalanishlaringiz mumkin. Bugungi mavzumizga tegishli mavzu yuzasidan sport turlaridan nimadan foydalanish nima videoroliklar taqlangan shuni bemalol ko'rib borishlaringiz mumkin. Marhamat. Hurmatli talabalar, bugungi mavzumiz jismoniy tarbiya vositalari. Bugungi mavzumiz o'z nihoyasiga yetdi. Sizlarga kerakli bo'lgan ma'lumotlarni bera olgan bo'lsak, sizlarga tushunarli bo'lgan bo'lsa, men juda xursandman. E'tiborlaringiz uchun katta rahmat. Keyingi mavzumizga ko'rishguncha, xayr.